Sen menga begona, baxtim eding yagona. Men senga begona, yoqlamaysan bir bora. Uchrashmaymiz endi hech qachon, orzularimiz bir umrga bo'ldi armon. Alvido deyishga hech ham tilim bormaydi. O'zgani bag'rida hech ham ko'rgim kelmaydi. Nahot so'ndi tuyg'ular, qamrab oldi meni qayg'ular. Sog'ana kunlarim o'tdi. Ayana o'g'ni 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 negadir ko'zlarim ko'rdi. Sendan darak yo'q ammo hayotimda yo'q ma'no. Nega? Nega? Seni sog'ana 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 kunlarim o'tdi. Ayana o'g'ni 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 negadir ko'zlarim ko'rdi. Sendan darak yo'q ammo hayotimda yo'q ma'no. Nega? Sen meni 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 sevmading dema. Bir-birimizga to'g'ri kelmadik dema. Kim edi? Kim? Kecha do'kondan chiqib ketdilaringu, qo'l ushlashib. Kim edi? Akam. Akam? Hmm. Akam bilan qo'l ushlashib yurasanmi? Nima, ishonmayapsizmi? Yo'q. Ishonmasangiz ishonmang. Agar ishonmaganingizda nima qilardingiz sevgi izhor qilib? Bilasan, u qizg'anchuvman. Rostdan kimmidi? Mhm. Aldamayapsanmi? Akam edi. Mayli, yur, ketdi, bo'pti, aylanamiz. Ketdik. Ayana o'g'ni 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 negadir ko'zlarim ko'rdi.